Poytaxtimizdagi Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti qoshidagi International House Toshkent akademik litsey tomonidan o'quvchilar uchun stipendiyalar joriy qilingan. Ushbu stipendiyalarga loyiq topilganlar saralab olindi va munosib ravishda taqdirlandi. Suroyo Otayeva tafsilotlar bilan. Bu o'quvchilar bugun aql zakovatlari va iqtidorlari uchun munosib rag'batlantirildi. Ular International House Toshkent akademik litseyining barcha fanlaridan eng yuqori ko'rsatkichlarini qayd etgan. Litsey rahbariyati o'quvchilardan 32 nafarini litsey iftixori, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti esa 10 nafarini ilmiy kengash stipendiyalariga loyiq ko'rdi. Stipendiya berishdan maqsad ertangi kunda universitetimizga kasbga yo'llash. Birinchi o'rinda, ikkinchidan o'sha litseyimizda o'quvchilarimizni qiziqtirish. 2020-yil davlatimiz tomonidan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlandim. Albatta, bu rag'batlarning barchasi mening yelkamga juda bir yuksak faxr, iftixor bilan birga ulkan mas'uliyat ham yuklaydi. Mana shunday bir mukofot olganimdan so'ng ham o'qib izlanishlarimni davom ettirib, o'z ustimda ko'proq shug'ullanib, o'zim uchun olgan bilimlarimga bir rag'bat sifatida, motivatsiya sifatida mana bugun ham rektor stipendiyasi bilan taqdirlanib turibmiz. Aynan litseyda ta'lim olsam-da, institut tomonidan tashkil etilgan stipendiyaga loyiq ko'rilganligim meni juda ham quvontirdi. E'tirof etish o'rinliki, mukofotlanganlar orasida xorijiy davlatlarning top universitetlariga qabul qilinganlar ham bor. Surayyo Otayeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.